Shunda 15 kilolik qo'zakni xarid qiladigan bo'lsanglar komplektini, shunda 15 kilolik bonusimdan qo'shib beriladi, do'stlar. Assalomu alaykum, 4 yil tunuka YouTube kanali obunachilari, do'stlar. Bugun aksiyamiz bo'lib o'tadi. Aksiyamizda 15 kilolik qozon o'chakimizni komplekti 1 plus 2 aksiyasi, do'stlar. Shunday birisini xarid etadigan bo'lsanglar, 1,5 million. Yana shunda 200 ming so'mdan sotib turgan 1 metrlik нержавейка kelib. Xohlasanglar, yana bu qo'l pishirmaydigan dastali kelib kelamiz. Hammasi нержавейка bo'ladi. Xohlasangiz saylab olib ketaverasizlar, ko'rsanglar bo'ladi, do'stlar. Keyin yana 15 kilolik qozon. Agar shunday 15 kilolik o'chakni xarid etadigan bo'lsanglar komplektini, shunda 15 kilolik bonusimdan qo'shib beriladi, do'stlar. Bular sifatli bo'ladi bular. Qaraydigan narsa emas, do'stlar. Bu yana eng yaxshisi, eng qalin. Bundan qalini bo'lmaydi, do'stlar, lekin. Yana SSSR печать da quyiladi bu. Ishlatilgan qozon emas, bo'yoq bu yana yuqmaydi qo'la. Kelib ko'rsanglar, sifatini tekshirsanglar, yaxshi olib ketsanglar bo'ladi. Aksiyamiz davom etadi, do'stlar. Do'stlar, bu yerda 4 yil jome masjidi, Lider, VIP Texno, Qo'sha Darvoza, o'sha yerda Gold magazin. Bu yoqdan keladigan bo'lsak, Kommunizm поворот, bu yerda Euro Texno, Mikrokredit banklarni, Faberlik, keyin ina Gold magazin, do'stlar. Shu kelaverasizlar. Adres shu yerda. Bu 4 yildagi bozordagi filialimiz, do'stlar.